biz buni ko'rib chiqamiz afg'oniston tizimi uning xalqi va mamlakatga foyda keltiradigan har qanday qaror va da'vatni biz olqishlaymiz va bu bizning siyosatimiz haqiqatdan ham bu yig'in muammolarni bartaraf qilishga yordam bersa buni biz mamnuniyat bilan qabul qilamiz xavfsizlik kengashi yig'inida afg'oniston bo'yicha maxsus bir vakilning tanlanishi xususida ham qaror qabul qilingandi duxa yig'inida ham bu masala bas qilingan lekin siz bularning hammasiga qarshisiz avval aytganimdek afg'oniston tizimi va uning aholisiga foyda keltiradigan har qanday bir qarorga qarshi emasmiz maxsus vakil haqida birinchi marta tilga olinganida o'z fikrimizni bildirgan edik ularning peshnodi mavjud haqiqatlarga zid edi birlashgan millatlar tashkilotining ma'muriyati ya'ni yunamo kobulda faol va ularning hayyati ish olib bormoqda va biz ular bilan doimiy aloqadamiz afg'oniston boshqa bir maxsus vakilning tayinlanishidan nima maqsad ko'zga olingan odatda vaziyat oddiy bo'lmagan joylarda maxsus vakillar tayinlanadi endi siz yig'inda qatnashmadingiz boshqa tomondan qatnashishga ham har doim ishtiyoq ko'rsatib kelgansizlar buning yonida ba'zi shartlarni ham ilgari surdingiz vatanimiz xalqimiz manfaati uchun har qanday qadamda qatnashishni istaymiz lekin tantanali va tashrifotiy yig'inlarda mehmon sifatida qatnashishni istamaymiz siz <Sondan> o'zingizni <Sondan> <Sondan> <Sondan Hyungworthy> qonuniy <Sondan> va mas'uliyatli hukumat deb hisoblaysiz lekin yuz minglab qizlarni maktab va oliy bilim yurtlarida ta'lim olish haqqini olgansiz minglab ayollarni ishga qo'ymay uylarida o'tirishga majbur qilgansizlar bu katta adolatsizlik emasmi hamma ayollarni <pir> ishlashdan to'xtatdik deydi sog'liqni saqlash va ta'lim sohalarida 200 mingga yaqin nafar xotin qizlar faol bir shaklda ish olib bormoqda qizlar maktabga boryapti ayollar afg'onistonda ishlashlari va ta'lim olishlari mumkin ha bu amriko voyo Britaniya me'yorlariga mos kelmasligi mumkin lekin ular bizning <language> me'yorlarimiz va qadriyatlarimizni qabul qilishmaydi. nega biz ularning qadriyatlarini qabul qilishimiz kerak muammo borligini qabul qilamiz ayollarning ta'lim va ish xususida suhbat qilganimizda bir narsani esdan chiqarmasligimiz kerak afsuski bu masalaning asosiy <escuezy> poydevori noto'g'ri bir shaklda qo'yilgan xotin qizlarning ta'lim olish va ish masalasi birinchi marta Amonullohxon davrida tilga olingandi o'shanda bu masala muammoli edi o'sha paytda ayollar hijoblarni echib olib ta'lim olishlari va ishlashlari mumkin deb aytilgan bu qaror mamlakatdagi arzishlar va din qoidalariga zid edi o'shanda bu ayollarning ta'lim olish haqqiga katta adolatsizliklarga yo'l ochdi o'shandan beri ayollarning ta'limi va ishi haqida gap ketganda odamlar bu masalaga juda hassosiyat bilan munosabat ko'rsatadi agar o'sha payt jamiyatdagi qadriyatlar va din arzishlari nazarga olinib to'g'ri bir shaklda amalga oshirilganda edi bugungi kunda u bilan muammolarga duch kelmasdik shuning uchun bu bugungi masala emas shuning uchun buni hal qilish uchun bizga vaqt kerak muammoni hal etish uchun choralar ko'rilmoqda har doim bir sohada yutuqlar va islohotlar amalga oshsa buni rag'batlantirish va tan olish kerak lekin afsuski islohotlar tan olinmayapti ular biz bilan ikki tomonlama siyosatni olib borishmoqda ular ayollar haqlari masalasidan siyosiy qurol sifatida foydalanmoqdalar